Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Boshdan kunlaringiz xayrli va barakali bo'lsin. Sizlar bilan shu yordamkida men Kamina Bobur Egamberganov. Do'stlar, bugun sizlarga o'zlarimizning yangi arkamızdagi arzon shop do'konini ko'rsatib o'tamiz. Qo'shni rentga keladigan bo'lsak, bu taraf Bog'ota yetarish oladi. Bunda Prezident maktab, bu taraf Urganch sentrdan kelaverish oladi. Bunda Dimaxod dokumentcha ko'p odam biladi yangi arqlar. Shuning yanında bo'lar ekan do'stlar. Hozir sizlar narxlar bilan hammasini tanishtirib boramiz. Ko'rib borsangiz bo'ladi, xudo xolasa. Yangi bir shunday narsalar ham bor ekan. O'tgan safar ham video hozirlatdik, xudo xolasa yana toza narsalar keldi dedilar. Bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Xudo xolasa chiroyli narsalar qilib beradilar. Qaranglar. Kelganimizning shunday atmosfera kutib qo'yadi ekan. O'zingizga kelib ko'ring do'stlar. Xudo xolasa men aytsangiz qaytib kelishib beradilar. Shunday narsalar ham bor. Bu tarafda Şimdi bundan tashqari Aryan tarafından gösterib o'tamiz. Saqol kelimiz endi shunday qiz bolalarning narsasi ham bor ekan menda. Bu tarafdan. Endi o'zingiz tushuntirib berasizmi? Yaxshi keldi. Yaxshimisiz? Xo'p. Qo'l soatlarimizdan bir xillari bor. 14-yanvarda muz qo'y soatlarimiz sotib bo'ldi. Yana ozgina qolganlari. Bo'ldi, yani do'klar ham bor ekan. Do'klarning muz qo'y jeniski hammasidan topiladi. Bu do'xini originallari 120 ming so'mdan skidkada qo'yib beryapmiz. Ha, qaysi 120? Originali bilan podelkasini gösterib turibman. Bu jeniski ekan. Ha, bu jenis. O'g'lay klientga qarab Dana podelkasini kutusini olib qoldim. Men bunda originali, men bunda podelkasi. Necha so'm endi bu bahasini ayting. Originali 150 ming so'mdan qo'ydim, 120 ming so'mdan shunda 2-3 dona qoldi yana. Bo'ldi. Keyin podelkasini yana. Ikki xil narsa bor yana o'zgarishlar. Shunda buni muz qo'yam, jenskisi ham bor. Ha, muz qo'yam, jenskisi ham bor. Bo'ldi, gapir. Manfaat ishlarim ekan, qaytib kelishib berasiz ekan, qarang. Bo'ldi, gapir. Kontraktning shunday narsalar bor. Bedem. Var mı zor? Bu taraftan gösteren. Bulanı bahası ne lan? Bulanı bahaları 50 ming so'mdan. Qalın uzini. Gapir. Keyin kaltalarim bor, bular arzonroq. Shunda bu uzini 50 ming so'm bo'ladi. Gapir. Bolalarimiz uchun o'yinchoqlar ham har xillari keldi. Bo'ldi, endi bularni kelib ko'rsangiz bo'ladi. Bolalar azab beradigan bo'lsa, ishora aytganga xalaqan birisini tanlaydigan, bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Daftar ushlanmay ekan, Ha, tasvirlarimizdan ham hamma narsa topiladi. Gapir. Ro'zg'or buyumlaridan ham hamma narsa bor kelaveradi. Ro'zg'or buyumlari hamma narsasi bor yana. Bu tarafda o'tgan safar video hozirlatdik. Undan tashqari yana ba'zi gap tuqang toza. Maktab bolalarimiz uchun shunday nimchalar so'rab turibdi, keldi. Ularning razmerlari ham bor. Mana. Hamma topiladi, kelaveradi. Bu bahasi necha so'mdan bular keyin? Ularning bahasi düymelisi 90 ming so'm, düymesiz 85 ming so'm. Ha. O'zlarida baholari bor, kelib ko'rib oladilar. Gapir. Kurtkalar ham bor ekan bu yerda. Kurtkalar ham bor, oz qoldi. Yemning krossovka hammasidan bor. Zo'r gapir. Gelip görsangiz bo'ladi. Ayollar uchun ko'rishlar ham bor ekan. Bu tarafda chinni buyumli. Ha. Gapir, xo'shlar ekan shunlar ham. Bularning bahasi nechta? Bularning bahasi 520 ming so'mdan. Shu komplekt oladi-ku. Ha, hammasi shu bir komplektni o'zi, shu yerda turgan hammasi bir komplekt deyman. Bo'ldi. Sig'min turibdi, bera sig'monni üst-ustidan ko'p. Lekin xo'shlar narsa ekan. Dedeklar shunday termoslar ham bor ekan. Hamma narsa bor. Tifol. Tifol, termos, choynak hamma narsa bor. Bundan ham bor ekan. O'shga xullas hammasidan bor bo'lsa, kelib ko'rsangiz bo'ladi. Do'konimiz katta yana. Hamma narsa bor. Yangilikda shu yerda sentrda bo'ladi. Ochiklar ham bor ekan, bu yerda narsalar ham bor ekan. Yeni mujlardan mujlar bo'ladi. Aryan tarafda kozonlar ham bor ekan, qarang. Mana. Kozonlar ham bor ekan. Ne narsalar ham bor. Hamma narsasi bor. İşlerin bahasını ama aytib o'tali aka. Necha so'mdan oladi? Bularning eng kichkinasi 25 ming so'mdan boshlanadi. Eng kattasi hozir bu yerda 65-60 ming.
Keyindəki bəlgələrimiz var. Aha. Dum kalın, yaxşı xeyli, 100 min somdan yine. 100 min so'm. Kameraya netib, tutunsalara məcaydı yine. Gap yo'q. Sel kichkinaroq, yine 90 min so'm bu ketdi. Ha, bu 90 min so'm bo'ladi. Vazifalar hammasi bor, beva shunday narsalar ham bor ekan. Chavullar ham bor ekan. Zo'r. So'mkalar ham bor ekan, ko'ring. Kichkina farzandlar uchun beva kiyim-kechaklar ham bor ekan. Lazım kiyim-kechaklar. Bu tarafda erkekler uchun shunday narsalar ham bor. Yöneklerimizden geldi yaxshilari. Bularni bahası neler shular? Bularniki 68 min so'm. İçleri kalın nachoslu. Zo'r ekan lekin bahası, yomon emas. Solishtirib ko'ringlar do'stlar, boshqalar bilan menimcha baholari zo'r. Bu narsam zo'r ekan. Buni shuni ichasan? Bunun 150 min so'mlar. Qalin ekan lekin shu. Kalın acayip tovaran yumuşak. Kastumchalarimiz yine 85 min so'mlar qarshilab. Mana qo'shar ekan. Bu tarafdan bir gösterib o'tamiz. Do'stlar, hammasini kelib ko'ring, endi hammasini bahasini aytib chiqishib bo'lmaydi. Bu yerda hamma narsalar bor yana. Qaranglar. Katta do'kon. Gap yo'q. Aryan tarafda jinskilar ham bor ekan. Jinski, diski hammasidan topiladi. Gap yo'q. Endi bularni necha so'm olibdi? Bu kelenlerimiz 250 min so'mdan. Siz aytib kelsalar, qaytib beramiz. Bularning renglari bor. Az qoldi. Qoldi. O'tgan safar video avzolardan yo'q edimmi buni? Shuni aytib so'radim bu bahasini. Gap yo'q. Yangi narsalar ko'p. Shunday narsalar ham bor ekan. Bu tarafda kishilar uchun ham narsalar bor ekan. Bu mallarimizdan har xil asosini rummalar bayım. Keyin yumshoqqina qalin katta fotoda rummalarimiz bor. Bahası necha so'm endi bular? Bularning bahasi 58 min so'mdan. Siz aytib kelsalar qaytib beramiz. Shunda 58 dan ham qayta olib berib do'stlar, mana kelsangiz. To'y tomoshalar ham uramasiga xush keladi. Mana xush ekan. Bu tarafda kichkina bolalar uchun narsalar ham bor ekan. Qalin ekan lekin. Mendan bor. Hammangizni kutamiz do'stlar, lekin yo'q narsamiz yo'q. Kompresslarimizdan Hammadan kompress oling. Bo'ldi. Hali bu tarafdan bor ekan. Mana gösterib beramiz. Bilmasa. Bu yerda shunday narsalar bor ekan. Ayollarimiz uchun tabiiy kichkinxonasidan qo'yib beraveradilar. Baholar ham arzon chiqqan. Bo'ldi, chatda yana beram. Bemalol kelib ko'rsangiz bo'ladi do'stlar. Hammangizni kutamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Katta do'kon ekan lekin. Bog'imiz ham shuncha kun katta ekan. Her hafta keladi qarang aka, assortimentlar. Her gün ham kelib qoldi. Bo'ldi. Galarasi do'stlar, hammangizni kutib qolamiz. Xudo xolasa shu videoni yangi uylaridan ko'rib keldim desangizlar, chiroyli narsalar qilib beradilar. Menimcha gap bo'lishi mumkin emas. Aytaman-ku, baholarni solishtirmay boshqa do'konlar bilan endi ko'p narsani bahosini aytmadik. Arashtirmaysiz, chunki hammasini bahosini aytib chiqish bo'lmaydi. Kamera aldaqchi bo'ladi. O'zlaringizga kelib, bemalol ko'rib, o'zingizga yoqqan narsalarni xarid qilib ketsangiz bo'ladi. Mendan ko'rsatib berish do'stlar. Hammaga rahmat. Like bosib turgan og'alarimiz olib kelamiz. Tez orada bahosini yengillikni chiqarib boramiz. Sog'inglar, salomat bo'linglar.